Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda prezidentlik lavozimi haqida so'z boradi. Videoni tomosha qilish orqali siz prezidentlik qanday lavozim ekanligi, kimlar prezident bo'lishi mumkinligi, prezidentning vakolatlari nimalardan iborat ekanligi va boshqa ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 19-bobi O'zbekiston Respublikasining prezidenti deb nomlanadi. Bu bob 89-97 moddalardan iborat bo'lib, ularda O'zbekiston Respublikasi prezidentining konstitutsiyaviy huquqiy maqomi belgilab berilgan. O'zbekistonda prezidentlik lavozim sifatida 1990-yil 24-martda ta'sis etilgan. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 89-moddasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasining prezidenti davlat boshlig'idir va davlat hokimiyati organlarining kelishilgan holda faoliyat yuritishini hamda hamkorligini ta'minlaydi. Konstitutsiyamizning 90-moddasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga 35 yoshdan kichik bo'lmagan, davlat tilini yaxshi biladigan, bevosita saylovgacha kamida 10 yil O'zbekiston hududida muqim yashayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi saylanishi mumkin. Ayni bir shaxs surunkasiga 2 muddatdan ortiq O'zbekiston Respublikasining prezidenti bo'lishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasining prezidenti O'zbekiston Respublikasining fuqarolari tomonidan umumiy, teng va to'g'ridan-to'g'ri saylov huquqi asosida yashirin ovoz berish yo'li bilan 5 yil muddatga saylanadi. Prezidentni saylash tartibi O'zbekiston Respublikasining qonuni bilan belgilanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod ko'rsatish huquqiga siyosiy partiyalar va bevosita fuqarolar egadirlar. Saylash huquqiga ega bo'lgan fuqarolar yoki fuqarolar guruhi O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod ko'rsatish uchun kamida 300 nafar saylovchidan iborat saylovchilar tashabbuskor guruhini tuzishi kerak. Prezidentlikka nomzodlar ko'rsatish saylovga 65 kun qolganda boshlanadi va 45 kun qolganda tugaydi. Nomzodlar ko'rsatish siyosiy partiyalarning yuqori organlari, shuningdek, saylovchilar tashabbuskor guruhi yig'ilishi tomonidan amalga oshiriladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi yakunlari to'g'risidagi axborot saylovdan keyin 10 kundan kechiktirmay Markaziy saylov komissiyasi tomonidan e'lon qilinadi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 91-moddasiga ko'ra prezident o'z vazifasini bajarib turgan davrda boshqa haq to'lanadigan lavozimni egallashi, vakillik organining deputati bo'lishi, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi mumkin emas. Prezidentning shaxsi daxlsizdir va qonun bilan muhofaza etiladi. Saylangan prezident O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi natijalari rasmiy tarzda e'lon qilingan kundan e'tiboran kechi bilan 2 oy ichida Oliy Majlis yig'ilishida qasamyod qilgan paytdan boshlab o'z lavozimiga kirishadi. Konstitutsiyaning 92-moddasiga binoan prezident quyidagicha qasamyod qiladi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga qat'iy rioya etishga zimmamga yuklangan yuksak vazifalarni vijdonan bajarishga qasamyod qilaman. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublika konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy amal qilishga, fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga, O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman. O'zbekiston Respublikasi prezidentiga Konstitutsiyaning 93-moddasiga muvofiq keng va xilma-xil vakolatlar berilgan. Bu vakolatlar davlat hayotining deyarli barcha sohalariga taalluqli bo'lib, mamlakat iqtisodiyoti va umuman jamiyat rivojlanishiga juda katta ta'sir o'tkazadi. O'zbekiston Respublikasining prezidenti birinchidan fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi va qonunlariga rioya etilishining kafilidir.
Ikkinchidan, O'zbekiston Respublikasining suvereniteti, xavfsizligi va hududiy yaxlitligini muhofaza etish, milliy davlat tuzilishi masalalariga doir qarorlarni amalga oshirish yuzasidan zarur chora-tadbirlar ko'radi. Uchinchidan, mamlakat ichkarisida va xalqaro munosabatlarda O'zbekiston Respublikasi nomidan ish ko'radi. To'rtinchidan, muzokaralar olib boradi hamda O'zbekiston Respublikasining shartnoma va bitimlarini imzolaydi. Respublika tomonidan tuzilgan shartnomalarga, bitimlarga va uning qabul qilingan majburiyatlariga rioya etilishini ta'minlaydi. 5-dan, o'z huzurida akkreditatsiyadan o'tgan diplomatik hamda boshqa vakillarning ishonch va chaqiruv yorliqlarini qabul qiladi. 6-dan, O'zbekiston Respublikasining chet davlatlardagi diplomatik va boshqa vakillarini tayinlash uchun nomzodlarni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senatiga taqdim etadi. 7-dan, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga mamlakat ichki va tashqi siyosatini amalga oshirishning eng muhim masalalari yuzasidan murojaat qilish huquqiga ega. 8-dan, Respublika Oliy Hokimiyat va boshqaruv organlarining bahamjihat ishlashini ta'minlaydi. Vazirliklar, davlat qo'mitalari hamda davlat boshqaruvining boshqa organlarini O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining taqdimiga binoan tuzadi va tugatadi. Shu masalalarga doir farmonlarni keyinchalik O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining palatalari tasdig'iga kiritadi. 9-dan, Senat raisi lavozimiga saylash uchun nomzodni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senatiga taqdim etadi. 10-dan, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining palatalari ko'rib chiqishi va tasdiqlashi uchun O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri nomzodini taqdim etadi hamda uni iste'foga chiqqanda Bosh vazirga nisbatan bildirilgan ishonchsizlik votumi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining palatalari tomonidan qabul qilinganda yoxud qonunda nazarda tutilgan boshqa hollarda lavozimidan ozod qiladi. 11-dan, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi ma'qullaganidan keyin kiritilgan taqdimiga binoan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi a'zolarini tasdiqlaydi va lavozimlaridan ozod qiladi. 12-dan, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori va Hisob palatasi raisini tayinlaydi va ularni lavozimidan ozod qiladi. Keyinchalik bu masalalarni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati tasdig'iga kiritadi. 13-dan, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senatiga O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tarkiblariga, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Sudyalar Oliy kengashining raisi, O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki boshqaruvining raisi lavozimlariga nomzodlarni taqdim etadi. 14-dan, O'zbekiston Respublikasi Sudyalar Oliy kengashining taqdimiga binoan viloyatlar va Toshkent shahar sudlari raislari va rais o'rinbosarlarini O'zbekiston Respublikasi harbiy sudi raisini tayinlaydi va lavozimlaridan ozod etadi. O'zbekiston Respublikasi Sudyalar Oliy kengashining a'zolarini qonunga muvofiq tasdiqlaydi. 15-dan, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining taqdimiga binoan viloyatlar hokimlarini hamda Toshkent shahar hokimini qonunga muvofiq tayinlaydi hamda lavozimidan ozod etadi. Konstitutsiyani, qonunlarni buzgan yoki o'z shani va qadr-qimmatiga dog' tushiradigan xatti-harakat sodir etgan tuman va shahar hokimlarini prezident o'z qarori bilan lavozimidan ozod etishga haqli. 16-dan, respublika davlat boshqaruvi organlarining va hokimlarning qabul qilgan hujjatlarini ular qonun hujjatlari normalariga nomuvofiq bo'lgan hollarda to'xtatadi, bekor qiladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi majlislarida raislik qilishga haqli. 17-dan, O'zbekiston Respublikasining qonunlarini imzolaydi va e'lon qiladi. Qonunga o'z e'tirozlarini ilova etib, uni takroran muhokama qilish va ovozga qo'yish uchun O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga qaytarishga haqli. 18-dan, O'zbekiston Respublikasiga hujum qilinganda yoki tajovuzdan bir-birini mudofa qilish yuzasidan tuzilgan shartnoma majburiyatlarini bajarish zaruriyati tug'ilganda urush holati
hukumati e'lon qiladi va qabul qilgan qarorini 3 kun ichida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalarining tasdig'iga kiritadi. 19-dan favqulodda vaziyatlar, masalan, real tashqi xavf, ommaviy tartibsizliklar, yirik halokat, tabiiy ofat, epidemiyalar yuz bergan taqdirda fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashni ko'zlab O'zbekiston Respublikasining butun hududida yoki uning ayrim joylarida favqulodda holat joriy etadi va qabul qilgan qarorini 3 kun ichida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining palatalari tasdig'iga kiritadi. Favqulodda holat joriy etish shartlari va tartibi qonun bilan belgilanadi. 20-dan O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining Oliy bosh qo'mondoni hisoblanadi. Qurolli kuchlarning Oliy qo'mondonlarini tayinlaydi va vazifasidan ozod qiladi. Oliy harbiy unvonlar beradi. 21-dan O'zbekiston Respublikasining ordenlari, medallari va yorlig'i bilan mukofotlaydi. O'zbekiston Respublikasining malakaviy va faxriy unvonlarini beradi. 22-dan O'zbekiston Respublikasining fuqaroligiga va siyosiy boshpana berishga oid masalalarni hal etadi. 23-dan amnistiya to'g'risidagi hujjatlarni qabul qilish haqida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senatiga taqdimnoma kiritadi va O'zbekiston Respublikasining sudlari tomonidan hukm qilingan shaxslarni afv etadi. 24-dan Davlat xavfsizlik xizmati raisini tayinlaydi va lavozimidan ozod etadi. Keyinchalik shu masalalarga doir farmonlarni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati tasdig'iga kiritadi. 25-dan ushbu konstitutsiya va O'zbekiston Respublikasining qonunlarida nazarda tutilgan boshqa vakolatlarni amalga oshiradi. Prezident o'z vakolatlarini bajarishni davlat idoralariga yoki mansabdor shaxslarga topshirishga haqli emas. Konstitutsiyamizning 94-chi moddasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasining prezidenti konstitutsiyaga va qonunlarga asoslanib hamda ularni ijro etish yuzasidan respublikaning butun hududida majburiy kuchga ega bo'lgan farmonlar, qarorlar va farmoyishlar chiqaradi. Konstitutsiyaning 95-chi moddasiga ko'ra qonunchilik palatasi yoki senat tarkibida ularning normal faoliyatiga tahdid soluvchi, hal qilib bo'lmaydigan ixtiloflar yuz berganda yoxud ular bir necha marta O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga zid qarorlar qabul qilgan taqdirda, shuningdek, qonunchilik palatasi bilan senat o'rtasida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining normal faoliyatiga tahdid soluvchi, hal qilib bo'lmaydigan ixtiloflar yuz berganda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy sudi bilan bamaslahat qabul qilgan qarori asosida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi senati tarqatib yuborilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi senati tarqatib yuborilgan taqdirda yangi saylov 3 oy mobaynida o'tkaziladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi va senati favqulodda holat joriy etilgan davrda tarqatib yuborilishi mumkin emas. Konstitutsiyamizning 96-chi moddasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasining amaldagi prezidenti o'z vazifalarini bajara olmaydigan holatlarda uning vazifa va vakolatlari vaqtincha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisining zimmasiga yuklatiladi. Bunda 3 oy muddat ichida qonunga to'liq muvofiq holda mamlakat prezidenti saylovi o'tkaziladi. Konstitutsiyaning 97-chi moddasiga ko'ra vakolati tugashi munosabati bilan iste'foga chiqqan prezident umrbod senat a'zosi lavozimini egallaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidentlari Islom Karimov 1990 yil 24 martdan 2016 yil 2 sentyabrgacha O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Nig'matilla Yo'ldoshev 2016 yil 2 sentyabrdan 2016 yil 8 sentyabrga qadar vaqtincha prezident vazifasini bajaruvchi. Shavkat Mirziyoyev 2016 yil 8 sentyabrdan 2016 yil 14 dekabrga qadar vaqtincha prezident vazifasini bajaruvchi. Shavkat Mirziyoyev 2016 yil 14 dekabrdan hozirgi kunga qadar O'zbekiston Respublikasining prezidenti.